Amerika bepoyon mamlakat. Iqlimi, tabiati murakkab va rang-barang. Yuta shtatida 60 kilometrga cho'zilgan g'aroyib bir vodiy bor. Minglab yillik tarixga ega. Bizgacha yetib kelgan bu tosh tizmalar nimalarga guvoh bo'lmagan deysiz? Yutaning bu fusunkor qismida manzara sehrli. Jazirama bu maskanda minglab toshga o'yib ishlangan rasmlar, petrogliflar yaxshi saqlangan. Shuning uchun bo'lsa kerak, uni dunyoning eng yirik qadimiy durdonalar galereyasi deyishadi. Bu qoyadagi tasvirda tog' echkilarini ko'rasiz. Ma'nosi bizga jumboq, xalqa shakliga qarab qandaydir yil hisobi sistemasi degan taxminlar bor. Qadimgi davr musavvirlari ijodi dunyoning olis joylarida ham ko'p uchraydi, lekin hech biri bunchalik keng maydonni qamrab olmagan. Ko'hna tosh kitoblarining o'z muxlislari bor. Sayyoh va arxeologlarning qadami armaydi. Hindulardan qolgan petrogliflar o'sha davr haqida boy ma'lumot beradi. 9 mil nomini olgan bu vodiyning asl uzunligi 60 kilometrdan oshadi. Eramizning 1000-1250 yillari oralig'ida bu yerda Fremont hindulari qabilasi yashagan. Ular ko'rgan bilgan narsalar, turmushi, chorvachilik va ovchilik bilan bog'liq suratlar toshlarga muhrlangan. Tadqiqotchilar qabilaning qanday g'oyib bo'lgan ustida bosh qotirib keladi. Antropolog P. Miller boshchiligidagi guruh bu obidalarni o'rganib, vodiy muhofazasi uchun kurashib kelmoqda. Tadqiqotchi olimlar olg'a surayotgan nazariya taxminlar behisob. Bizni qiynayotgan savol shuki, 1250 yillar atrofida Fremont hindularining izi o'shadi. Ular qayerga, nimaga g'oyib bo'lgan? Millerning aytishicha, arxeologlar hozirgacha qariyb 1000 qoyatosh suratlarni ro'yxatga olgan, lekin hisoblarga ko'ra vodiyda ular soni 10 mingdan oshiq. Petrogliflar qadimgi odamlar hayotidan bir parcha. Ularda hayvonlar va ov sahnalari, jumladan hozirda qirilib ketgan mavjudotlar aks etgan. Ayrim chizmalar diniy ilohiy ma'no kasb etadi. Ular mazmunini ko'p hollarda biz tushunmaymiz. Qabilaning urf-odatlari, o'yma asarlarini bizga tushuntirib beradigan avlod, ajdodlar qolmagan. Amerika tuba aholisining Ute va Hopi qabilalari, shuningdek nasroniylarning Mormon sektasi o'z tarixini shu hudud bilan bog'laydi. Qoyatoshlardagi rasmlar o'zga sayyoraliklarga tegishli deya ishonadiganlar ham ko'p. Arxeolog Duncan Metcalf bu talqinlardan hayron emas. Odamlar o'ylandi, tosh chizmalarini 10 kishi 10 xil baholaydi. 2004-yilda 9 mil vodiysi noyob tarixiy xazina va madaniy durdona deya maxsus ro'yxatga olingan. Biroq ularni qo'riqlab o'tirishning iloji yo'q. Masalan, mana bu petroglif mo'jal sifatida ishlatilgan. Ustidan chizilgan, o'yilgan suratlarga ham duch keladi kishi. Vodiyda tabiiy gaz zaxiralari aniqlangach, qatnov kengayib, sanoatlashuv avj oldi. Buning oqibatida ayanchli ahvol yuzaga kelmoqda. Stiv Blok, yovvoyi tabiat qo'riqxonalari koalitsiyasi vakilining aytishicha, bu tirik muzey vayron bo'lyapti. Ming yillar davomida tabiat sinovidan o'tgan tosh yodgorliklari bugunga kelib, ekologik holat, neft va gaz loyihalari oqibatida yemirilmoqda. Petrogliflarga putur yetayotgani aniq. 15-20 yildan keyin bu yozuvlarni o'qiy olmaymiz deb qo'rqaman. Bu kechikdi, ulardan ayrilishimiz hech gap emas. Nodir maskanlar ko'p, ammo ekolog olimlar fikricha, insonlar ular uzoq asrlik boylik ekanini, ularni kelajak avlodlarga yetkazish bugungi vazifa ekanini unutib qo'ygan. Nasiba Tohir, Amerika Voz televideniyasi uchun.